Murodjon, yaxshi bo'ldingizmi oshna? Men damasimda raqami 17, 070. Lekin Toshkentda birov meni mushugimni pisht degani yo'q. Ayurpanda bejolat. Men Karol Disko mitxun chakra bo'ldimman. Jitval, jitval, o'g'il bola mana shu yerda. Nima bu Alisher Fayzmidi? Sahnaga chiqib fonogrammada ashula aytadigan. Men ishlari bitdi. Sochimda yuraman, asagatda turaman. Bejolat toshlar, devor orqasini ko'raman. O'ng qo'lda ketmondasam, bo'lda iPhone bir pasta. Men jonga boraman, cheres berib ol bir pasta. Bejolat toshlar, anjonli mehmonman, anjonli mehmonman. Mehmonman, mehmonman, anjonli mehmonman. Anjonli mehmonman, anjonli mehmonman. Mehmonman, mehmonman, anjonli mehmonman. Tushundingmi? Shoshib qilgan ishlarim sizga yoqmasdan qoldi. Xolis onam, yaxshimisiz? Oilangiz yaxshimi? Nima? Samolyotga ketamizmi aka? Namasda ketamiz. Ashdan keldi bitta mehmon. Toshkentliklar yaxshi mezbon. Boshim yetadi yetilliqqa. Aja joyni man makarini kechan. O'ng qo'lda ketmondasam. Bo'lda iPhone bir pasta. Mendan jonga boraman. Cheres berib ol bir pasta. Bejolat oshlar. Anjonli mehmonman. Anjonli mehmonman. Mehmonman, mehmonman. Anjonli mehmonman. Anjonli mehmonman. Anjonli mehmonman. Mehmonman, mehmonman. Anjonli mehmonman. Adaha! Men o'zim ahmoqman. Bu sotamiz. Adaham jon. Ha! Men ishonib qoldim. Ha, Adaham jon. Parli, marli Tbilisis bilan sotaman. Bu xonadonda ovqat yeyiladimi? 1 million bilan uylanamizmi? Bino binoga taklif qilmadimmi? Qara qaraqa konsertlaring bor-a. O'z ota-onasidan tanib tursa. Uni kigacha ham o'tiradimi? Shisha. Yuring, doktorga uchrashimiz kerak. Asini nasiyaga berib ol. Berib ol. Men bilaman qattaligini. Chiqdim. E?